Assalomu alaykum aziz qarindoshlar, Аңлық Hayat kanalımızga hoş geldinglar. Bugungi dersimiz 9-ders. Nima uchun biz boshqalarning e'tirofiga shuncha muhtoj? Ya'ni biz buni ro'yi uzuq deymiz, inglizcha strokes. Biz o'tgan qitimliq darsda biz nima uchun o'xshash xatolikni qayta takrorlaymiz degan o'rgandik. Endi bugun nima uchun bir odamning bir eg'iz maqtishi bizni baxushal qiladi? Yoki ya'ni nima uchun bir eg'iz tanqid bizni bir necha kun azoblaydi? Endi bu I am okay, you're okay degan kitob buni strokes deb ataydi. Ya'ni ro'yi uzuq deb ataydi. Endi bu ro'yi uzuq degan nima? Ya buningga avval atalg'iga qarab o'taylik. Ya'ni ro'yi uzuq stroke deganimiz boshqalarning bizning mavjudligimizni e'tirof qilishi degan gap. Ya'ni bizga bir kulimsirab qo'ysa, bir salom berib qo'ysa, bir maqtab qo'ysa, hattoki tanqid qilib qo'ygan taqdirdimi, bizni bir tanqidlab qo'ygan taqdirdimi, biz bularning hammasini ro'yi uzuq deymiz. Ya'ni boshqalar mening mavjudligimni e'tirof qildi deb qaraymiz. Chunki ular bizga seni ko'rdim, sen mavjud degan uchurni berdi. Undaqda nima uchun bu xil ro'yi uzuq shuncha muhim? Biz tasavvur qilib boqaylik, bir buvoqni tasavvur qilaylik. Agar biz buvoqqa yemaklik bersak, ammo uni quchoqlamasak, so'ymasak, paranglashmasak, uning ro'yi taraqqiyoti ig'ir ziyon uchrashi mumkin. Demak, insonning faqat yemaklikla emas, ro'yi uzuqimi ehtiyoji bor. Endi bu ro'yi uzuqni bu kitobda tuvandagidek 4 turga ayirgan. Ya'ni birinchisi ijobiy va shartsiz ro'yi uzuq. Masalan, sening mavjudligingning o'zila meni xushal qiladi. Bu deganlik bu odamning o'zini qimmatlik his qilishiga yordam beradi. İkinci, ijobiy va shartlik ro'yi uzuq. Bunda masalan, men sening bugungi qilgan ishingdan yoki xizmatingdan minnatdor bo'ldim yoki bugun qilgan ishing bek yaxshi bo'ldi degan bo'lsak, bu ish harakatni maqtash bo'ladi. Ya'ni bu ijobiy va shartlik ro'yi uzuqdir. Üçüncü, salbiy ve şartlik ro'yi uzuq. Yani bu ishni xato qildim degan bo'lsak, bu odamni emas, balki ishni tanqid qildi. Hamda to'rtinchisi, salbiy ve shartsiz ro'yi uzuq. Yani sen hech nimaga yaramaysan. Senin kulağından hiç gelmeydi. Bu en ziyallık ro'yi uzuq. Çünkü bu adamның kımmetiga hücum kılındı. Hem de bu kitapninki, yani bu babdaki en muhim bir mazmun nima deganda, insonlar bu yerda itirafsız qalıdiki, salbiy bo'lsa-mu yoki o'ziga ziyonliq bo'lsa-mu, salbiy itiraflarni tanlashga yanalam mayil bo'ladi. Masalan, bu deganlik nima?
Bu deganlik nima degan gap deganda, masalan, bir bola yaxshi ish qilganda hech kim diqqat qilmadi. Lekin yomon ish qilganda hammalar uningga qaradi. U bolaning mingisida diqqat qilish uchun, ya'ni boshqalarning diqqatini qo'zg'ash uchun, xatolik qilsam bo'ladi ekan. U xato to'g'ri bilan kar yo'q, men diqqatini qo'zg'ay oldim degan bir xato yakun kelib chiqishi mumkin. Ya'ni masalan, biz oilada yaqin bir ayol do'stlarimiz oilaga bizni yo'qlab keldi. Mehmonlarimiz bor uyda. Bizning 5-3 yoshlik bolamiz yenimizda o'ynayotdi. Biz bir necha soat qizg'in parang bilan bolamiz bilan karimiz bo'lmadi. Bolamiz uni qilib baqdi, buni qilib baqdi, bizning diqqatimizni tortolmadi. Bu chog'da yandiki masalan bir kresloga chiqib, sakrab chiqib, sakrab tushib, sakrab chiqib, sakrab tushib, taraqishib baqdi. Biz bu vaqtda bolaga diqqat qilib, "Voy, unda qilma" deb diqqatni berdik. Demakchi, biz bu yerda bolaning bu xato qilmishini tuzayman deb diqqatimizni berdik, lekin bola buni undaq tushunmaydi. Mening mush qilqim yoki mush qilmishim men mayada degan mening boshqalarni jalb qilish, ya'ni menga diqqatini berish degan orzuyimni amalga oshirdi ekan. Men mushunda qilsam, diqqatimni ular ota-onam diqqatini menga beradi ekan deb tushunib, bu ish salbiy bo'lgan taqdirdami, mushunda qilsam, mush qilmishda qilish orqali men ota-onamning diqqatini torta olay ekanman deb shu salbiy yoki nachar ishni davomlashtirib degan gap. Shunlashqa biz oilada, xizmatda, do'stlar orasida qanday qilishimiz kerak deganda, biz oila a'zolarimizning yo bolalarimizning, do'stlarimizning nachar ishlarga e'tiborsiz qarab yoki atalmish qiliqsiz ishlarga, nachar ishlarga diqqatimizni bermasdan ularning yaxshi ishlarini vaqtida e'tirof qilganimiz yaxshi. Ya'ni rahmat, yaxshi ish qilding, sening mavjudliging meni xushal qildi degandek. Bunda qilganda bu yaxshi tarbiyaga biz diqqatimizni berganda yaxshi tarbiya kuchaydi, taraqqiy qiladi. Bo'lmasa aksicha biz yaxshi ko'nglimiz bilan, o'ngsiz holda biz yaxshi ko'nglimda men kuyunyapman deymiz bolalarimizga, jo'rilarimizga, oshning yomon qiliqini o'zgartaman deb qaqshab, unda qilma, bunda etma desak, mana hozir bundan ko'rib o'tdikki, aksicha, mening mush qilishim, mush qilayotgan ishim mushu boshqalarning diqqatini tortibdi. Men bir e'tirofga erishibdiman. Meni e'tirof qilibdi deb yana shu yomon ishni davomlashtiraverdi. Hatto u yomon qiliqi oziyish emas, kuchayib ketadi. Shunga yomon ishlar karimiz yo'q, yomon qiliqlar bilan karimiz yo'q. Yaxshi ishlarni maqtashimiz, rag'batlantirishimiz, e'tirof qilishimiz kerak. Bunda qilganda biz bir odamning hayotini o'zgartira olishimiz mumkin. Undaqda bugungi mashq bugun 3 odamga samimiy bir ijobiy so'z qiling. Undan boshqa o'zingizga qarab, men xatoliklarim bo'lsa-mu, qimmatli bir inson degan bir qatimliq jumlani takrorlang. Degan shu jumlani bir qatim takrorlang. Bugungi darsimizni xulosasini aytaylik. Bugungi darsimiz bizga nimani bildirdi deganda, hammamiz ruhiy oziqqa muhtoj. Ammo haqiqiy pishib bitilgan odam boshqalarning e'tirofini kutish bilan cheklanib qolmaydi. U o'zini o'zi e'tirof qilishni o'rganadi. Bu bizning bugungi darsimizning yorqin nuqtasi. Undaqda do'stlar, biz kelar qatimliq darsimizda psychological games, ya'ni psixologik o'yinlar degan mazmunni o'rganamiz. Buningda kishilar nima uchun o'xshash talash-tortishlarga,
o'xshash masalalarga, ya'ni o'xshash munosabatdagi masalalarga qayta tushib qoladi. Bu psixologik uyallarni qandoq tunib, onundan qandoq qutulishni birlikda o'rganamiz. Hamsi xo'sh do'stlarim, diqqatinglar kelar qatimliq darsimizda bo'lsin.